akela gepandan keldilar soppa soqa katta. Rossiyada mijo, Rashidjojo ko'ha yaxshilab qaray. Atga kattalar belgilaganingiz mana Nomonginga chiqa olyapti. Umidjo to'ra qo'rg'onda ko'ha ovalarlar mana bitta-bitta ko'rsatyapti mana. Mana yaxshilab qaray mana. Mana atga kattalar belgilagan kattalar mana. Ko'ring yaxshilab soppa soq mana ko'cho. Mana. Endi mana bunisi mana. Mana bu yer. Mana shu belgilagan kaptallarni ko'cha o'zingiz belgilagan. Mana yaxshilab e'tibor bering. Chiqavoryapti soppa-soq kaptallar. Korobkaga solib, shu atga pulingizni olaman. Mana akalar, bizga muxlislarimiz har narsalar berdi. Mana bittalar Rossiyadan bakal beribdi, bittalar Qozog'istonda suvning narsasini berdi. Yana bittalar mana bunaqa nima beribdi mana. Bunaqa nima deydi? Bu kalamish deydimi nima? Mana bizniki muxlis boshiga 3 kun 4 kunda qo'lga o'rganar ekan. Xuddi bor ekan. Olmas ekan juvanachalarni loz boricha boshqa joyga oladigan bo'lsalar buni ham 3 kunda hidini olib turar ekanda juvanachalar ola addinni qo'yib qo'ysalar pelchatga toqib boqarar ekan agar hidlar bo'lmasa qo'llaringni boqmas ekan mana shular narsalar olib kelishdi muxlislarim mana shunchalik hurmat qilib mana misol uchun har yoqdan olib kelgan bu narsalarni xudo xolasa syomka qilib tashlayapman kolleksiya qilib tashlayman hamma yoq shahardan kelgan narsalarni mana butun ko'ha mana muxlisim berib yuborishdi mana ashuna narsalar mana akajon o'sha nima Umidjon ukamiz akamizsiz ovalasiz xursand bo'laman ovaldim kaptarni siz bo'ling shu kaptarlarda ham robotcha 5 soat 8 soatdagi qo'shaveradi sog'lom bu prosta garovka ichida ketsa dimiqib qoladi rahmat e'tiboringiz uchun sog' bo'linglar rahmat akalar sizlarga.